Men Tulibay va Sadoqat. Ko'rib turgan insoningiz kamchiliksiz, muammosi yo'qdek tuyuladi. Uni bir emas, bir necha marotaba jahon chempioni bo'lgan eshitgan odam esa umuman kamchiliksiz deb o'ylashi tabiiy. Qirg'izistonda borganimda unda juda ham qiyin bo'ldi. Chunki undan oldin Turkiyada bo'lgan edi-da. Turkiyada bo'lganida unda ham shunaqa hech kim ishonmagan birinchi o'rin olishimga 23 yoshgacha qizlar o'rtasida jahon chempionatida va klassika yo'nalishi bo'lib o'tgan yaxshi natijaga erishayotganimizda bizda olimpiyachiskiy musobaqaga o'tib ketgan unda yutqizgan chiqib ketadi. Shunaqa qoida bo'lgan. Va men birinchi, ikkinchi o'rin uchun talashish uchun raqibim bilan o'ynayotganimda undan oldin 4-chi, 3-chi o'rinlar o'ynaydi. Yutqizib qo'yganman. Keyin klassikada ammo Alloh bandalarini har xil dardlar bilan siylar ekan. Sadoqat esa ko'zida muammosi bo'lishiga qaramay, chekinmay, hayotga bo'lgan umidlarini so'ndirmay, oldinga qarab harakat qilib, juda ko'p yutuqlarga erishib, dunyo arenalarida O'zbekiston bayrog'ini ko'p bora yuqorilarga ko'targan. Tengdoshlik bo'yicha masalan, baribir qanaqadir ajralish bo'lib qoladi. Chiqishtirish yoki da masalan yosh bola bo'lganimizda o'ynab nima qilish bo'lganida ham qanaqadir baribir bilinadi, chekkaga surib qo'yishlar. Endi bir soniya o'ylab ko'ring. 15 yoshli ojiza qizaloqchalik bo'la oldikmi? Necha yillik umrlar xazondek sovrildi-yu, yana qanchasi sovuriladi? Maqsadimiz nima edi-yu, qaysi yo'llarda yurdik? Ko'cha-kuyda qancha insonlarni bilamiz? Nolib, dardlar osmonga yetadigan odamlar. Umidsizlik va tushkunlik daryosiga cho'kib borayotganlar qancha? Ayblash esa oson, doim kimlarnidir yoki sharoitni ayblashlarni eshitib xo'rsinib qo'yasiz xolos. Ayblash oson, harakat qilish uchun esa temir matonat va chidam, bardosh kerak. Unda juda ham kuchli raqiblar bo'lgan. Hattoki aytishadi trenerim ham, ota-onam ham birinchi o'rin olishimga ishonishmagan. Sadoqatda ko'rganim liderlik qobiliyati. Juda kuchli. Chekinmasligini ko'rib faqat havas qilmay iloji yo'q. Ushbu videoni eng yaqinlariz kim bo'lsa yuboring. Nolishdan charchashsa balkim ular ham nimagadir erishib olaman deb harakat qilishga sababchi bo'lsa ushbu video. Boshda qiyin bo'lgan. Har bitta o'yinimizni 3-4 soatlab o'ynaganmiz. Qatar raqiblar bo'yicha shun bilan keyin birinchi o'rin olganimizda nima qanun bo'lgan, mani ham qo'limdan shu narsa baribir kelarkan degan narsa bo'lgan. Qo'ldan kelgancha like bosib tarqating, butun dunyo ko'rsin bizning faxrimiz, mard qizlarimizni. Duo qiling haqqiga, ota-onasi qanday qiz o'stirganini o'qib g'ururlanib yurishsin. Men esa albatta o'qituvchilarga va ushbu sharoitlarni yaratib bergan davlatimizga tashakkur bildiraman. O'zbekistonda har bir insonning qadri borligi uchun ham rahmat. Men Tulibay va Sadoqat, hozir 2006 yil 10 oktyabrda Toshkent shahrida tavallud topganman. 6 yoshimdan boshlab 77 sonli ixtisoslashtirilgan maktab-internatda o'qiy boshladim va hozirgacha a'lo baholarga o'qib kelmoqdaman. Birinchi sinfimdan ota-onam meni pianino to'garagiga berishgan. Uni ham a'lo baholarga, 5 baholarga topshirdim. Toshkent, O'zbekiston ko'rik-tanlovlarida 2-3 o'rinni egalladim. Va bundan tashqari vokal yo'nalishi bo'yicha ham 2-3 yil shug'ullandim va
Unda ham Toshkent Respublika yo'nalishlarida 2-3 o'rinlarni egalladim. 6 sinfimdan boshlab shashka to'garagi bo'yicha shug'ullanib, hozirgacha 6 yildan beri shug'ullanib kelmoqdaman. Bungacha yetib kelgan yutuqlarim 2017 yil ko'zi ojiz qizlar o'rtasida respublika maktablari o'rtasida 1 o'rinni egallaganman 23 yoshgacha qizlar o'rtasida. 2018 yil Osiyo chempionatida 23 yoshgacha qizlar o'rtasida 3 o'rinni egallaganman. Va bundan tashqari hozirda men 4-5 kara O'zbekiston chempioni va Toshkent chempioni juda ham ko'p bo'lganman. Va hozirda 2 marta jahon chempioni unvoniga ega bo'lganman. Kelasi ham o'rni baribir bor. Hozirda u san'atda biroz chetga surib turganmiz. Hozirda faqat she'r o'qish she'riyat bo'yicha sahnalarda, maktabimiz sahnalarida biron bir tadbirlarda she'r aytib turaman. Qolgani faqat shashka bo'yicha. Yoshligimda bo'lgan faqat tengdoshlar bo'yicha masala baribir qanaqadir ajralish bo'lib qoladi. Chiqishtirish yokida masalan yosh bola bo'lganimizda o'ynab nima qilish bo'lganida ham qanaqadir baribir bilinadi, chekkaga surib qo'yishlar. Lekin hozirda bu narsa ancha yo'qolgan. Hamma bilan hozirda kirishib sog'liq bo'yicha ham ko'proq do'stlarim bor. Ular bilan ham yaxshi kelishib, gaplashib. Birinchi marta o'sha O'zbekiston chempionatida bo'lgan. Endi boshlagan paytimda hali yarim yil ham bo'lmagandi. 3 oy bo'ldi boshlashgani boshlaganimda. Unda juda ham kuchli raqiblar bo'lgan. Hattoki aytishadi trenerim ham ota-onam ham birinchi o'rin olishimga ishonishmagan va ota-onam ham Buxoro shahrida bo'lib o'tgan nima deydi baribir shunaqa narsa bo'ladi bolasini uzoqqa jo'natgisi kelmaydi boshida yetishgan qo'y nima qilasan borib shu yerda o'tirib sandan kuchlilar boru bu yerda saralash bo'lganida tasodifami kuchim bo'yichami o'sha o'zimdan kuchli raqiblarni yutib o'tga borganman internetlar aro saralash bo'lib o'tadi o'shanda yetishgan qo'y boshqasi bora qolsa ularga aniq qilinglar deganda man boshida xafa bo'lganman chunki baribir odam yutgandan keyin borgisi keladi yoki borganman boshida qiyin bo'lgan har bitta o'yinimizni 3-4 soatlab o'ynaganmiz katta raqiblar bo'yicha shun bilan keyin birinchi o'rin olganimizda nima qani bo'lgan man ham qo'limdan shu narsa baribir kelarkan degan narsa bo'lgan keyin unda quvonch kuchli bo'lgan hammada va shundan keyin ham manga qanaqadir shashkada ham trenerim bo'yicha e'tibor kuchaygan va shundan keyin kuchli shug'ullanib keyin o'shandan keyin ota-onam ham menga ishonib, trenerimga ishonib, hozirda chet davlatlarga ham ishonib meni qo'yib yuborishadi. Unda o'zi bilmadim, qanaqadir baribir boshqacha bo'ladi. Birinchi o'rin olganimda hali unaqa. Menda ko'proq qanaqadir yoshligimdan boshlab tengdoshlarim orasida lider bo'lishga harakat qilamanda har doim nimagadir o'shaning uchun unchalik unaqa hayajon bo'lgan lekin kuchli bo'lmagan chunki уже hamma fanlardan ham musiqa yo'nalishida ham yaxshi natijalarga erishib kelgani uchun bo'lgan hayajon lekin unaqa kuchli darajada bo'lmagan.
Qirg'izistonda borganimda unda juda ham qiyin bo'ldi. Chunki undan oldin Turkiyada bo'lgan edi-da. Turkiyada bo'lganida unda ham shunaqa hech kim ishonmagan birinchi o'rin olishimga 23 yoshgacha qizlar o'rtasida jahon chempionatida va klassika yo'nalishi bo'lib o'tgan yaxshi natijaga erishayotganimizda bizda olimpiyachki musobaqaga o'tib ketgan unda yutqizgan chiqib ketadi. Shunaqa qoida bo'lgan. Va men birinchi, ikkinchi o'rin uchun talash uchun raqibim bilan o'ynayotganimda undan oldin 4-chi, 3-chi o'rinlar o'ynaydi. Yutqizib qo'yganman, keyin klassikada o'ringa kira olmaganman. Unda ham juda ham xafa bo'lganman, chunki shuncha harakat qilib, o'ylab, oxiri baribir yutqizib qo'ysa odam xafa bo'ladi baribir. Keyin ertasi kuni undan ham qiyin bo'ldi. O'g'il bolalar o'rtasida aralashish rapid yo'nalishda bo'lib o'tdi. Lekin o'zimni qo'lga olib, birinchi o'rinni egalladim. O'g'il bolalar o'rtasida, ya'ni qiz bola o'g'il bola aralash bo'lib o'tdi, lekin taqdirlash alohida bo'lib o'tadi. Unda chet davlatlar bilan o'ynayotganda ham yaxshi o'ynab baribir o'ziga qanaqadir odam motivatsiya beradi, mana shunaqa narsa bo'lgan va ertasi kuni birinchi o'rinni egallaganman. O'sha yutqizgan qizimga ham yutganman. Baribir yutgansiz. Qaysi davlatlar bilan tushdingiz? Ko'proq Turkiyada, Ukraina, Turkiya bo'lgan va Qozog'istondan kelishgan ko'proq kuchli davlatlar shular bo'lgan. Hozirda esa Qirg'izistonda Litva keldi, Polsha, Rossiya, Qirg'iziston, Qozog'iston shaharlaridan ham kelishdi. Unda yanada kuchli bo'ldi raqiblar o'rtasidagi jang deydimi. Unda ham bizda yana shunaqa o'g'il bola, qiz bola aralashib bo'lib o'tdi va unda ham o'g'il bola bilan ham o'ynaganimda nima deydi, tushkunlikka tushmasdan o'sha shug'ullanganim bo'yicha bu hammasi shug'ullanish orqasidan, masalan murabbiyni aytganiga kirib, hammasi shundan keldi. Hozir mana siz ko'rib turgan tomoshabinlarga savol paydo bo'lishi mumkinda. Masalan, shu qizimiz hozir masalan sizni mabodo men o'zim ko'chada ko'rib qolganim dedi. Sizda qanaqangir muammo bor deb umuman o'ylamagan bo'lardim-da. O'zi sizda hozir qanaqangi muammo bo'lgan o'zi? Ko'zingizda qanaqangi muammo bo'lgan? Tug'ma ko'zimda kasallik bor, visokiy miopiya deyiladi va keyin qanaqadir hozir bilmayman ko'zi kasalligini ikkinchisini. Sezilar sezilmas liqqillashimi nimadir bo'ladi. O'shanaqa. Bu hozirda uncha xavf sezilmaydi, lekin ko'proq ko'zga og'irlik tushsa, ya'ni ko'p kitob o'qish yoki ko'p ko'zi toliqtirib qo'yilsa, zrenie tushib ketish ehtimoli katta deyishgan. O'shaning uchun bu internetda hozirda o'qib kelmoqdaman. Shu. Oilada necha kishilar? 4 kishi. Akam bor. Ularda unaqa ekan? Yo'q, ularda unaqa kasallik yo'q. Faqat yuz. Bu shashkani ko'zga og'irlik tushmaydimi keyin ertaga? Shashkani diqqat e'tibor bir tarafga qaratilganmi? Bo'lib qoladi. Bosh bunda ko'proq bosh og'riydi, ko'z emas. Bosh ko'p o'ylagandan toliqib qoladi. Yo'q, baribir birinchi tur tugagandan keyin ozgina dam olib, keyin ikkinchi turga o'tamiz. Va keyin ko'proq doskalarni rangiga e'tibor berilishi kerak deb o'ylayman, chunki ko'z masalan bir xil doskalar bor, ko'zi nurini olib qo'yadi, qanaqadir boshqacha ko'zi qilib qo'yadi, o'ylashga u xalaqit beradi. Unisi ham bor. Anaqa. Mana akam bor dedingiz, men uzr, bu shaxsiy savol albatta. Sizni bizdan kichkinaligingizdan ota-onangiz ajratish yoki sizga yoki akangizga ko'proq mehr berishganday tuyulmaganmi yoshligingizda shunaqa narsa? Yo'q. Ikkalamizga ham bir xil. Teng, yaxshi ko'rishamiz. Ko'proq o'zim ham maktabda ko'proq vaqtim o'tadi. Keyin yoshligimda ham bog'chada
o'tgan. Lekin ko'chada o'rtoqlarim bilan o'ynaganman. Hozirda ham ko'p mash maktabda o'tganim uchun oila davrasida kamroq bo'laman. Chunki musobaqalarga ham ketaman. Undan tashqari shular bilan ham. Lekin mehr baribir ikkalamizga bir xil. Hozirda bilmayman, ko'proq menga deb o'ylayman. Tushunaman. Chunki adam ham shota dars berganliklari uchun adam ko'proq adasini qizi deyishadi-da, o'shaning uchun ham. Demak, adangiz ham shota dars berganmi? Qaysi fan? Matematika, informatika, geometriya. Sizga u fanlar qiziqish bo'lmagan? Qiziqish bo'lgan, lekin orada mana shu hozir o'zi 2 mana shu 2 yil oralig'ida shu ko'proq musobaqalarga ketayotganim uchun darslar qolib ketishi ko'p bo'ldi. O'shaning uchun mavzularni tushunib qolish, lekin yetkaz olishga harakat qiladi, baribir lekin vaqt bo'lmaganligi uchun ulgurmaydi ko'proq. Agar mana shu muammolaringiz bo'lmagan deydi balkim. Qaysi kasbni boshqa qaysi kasb tanlagan bo'lardingiz? San'atda. San'atda. Menimcha lekin san'at tanlashga hozir hojat yo'q. Yo'q, menimcha imkoniyat ko'proq bo'ladi hozir. To'g'ri. Lekin hozirda bilmadim. O'zi bu maktabga kelmaganimda shashka bo'lmasdi. Shashka bo'lmasdi. Shu maktab demak sizga poydevor bo'lgan. Ha. Hayotda biror-bir afsuslanadigan narsangiz bormi? Afsuslanadigan? Qanaqa nimadan? Yo'q, men shu ishni qilmaganimda balkim shunaqa bo'lardi yoki men shu yo'lni tanlaganim xato bo'lgan, balkim bu yo'ldan ketsam yaxshi bo'lardi. Qanaqa afsuslanish? Yalla, uspetmas. Ko'proq bu maktab yoqadi. Lekin baribir odamga bunaqa sog'lig'i bilan ko'proq nima deydi, nima qilsa o'zini dunyo qarashi ham o'sadi deb o'ylayman ko'proq. Chunki bu yerda hamma o'zi bilan masalan yotib qolishadi, bir-biri bilan muloqot qilib dunyoni baribir qanaqadir qolgan yurtda anonlar nima deydi, tengdoshlari bilan uzoqda bo'lib qolishadi. Lekin baribir bunda olib qaraganda bular bilan ko'chadagi sog' bolalarni farqi bor deb o'ylayman. O'shaning uchun ham ko'proq ular bilan anu qilib dunyo qarash menimcha faqat anu nima deydi, oshirish maqsadida. O'shaning uchun ham ko'proq o'zi yoshligimdan beri orzu qilaman chet elga chiqishi, dunyo ko'rishi, o'sha dunyo qarash ochishini xohlayman. Boshqa narsadan afsuslanish. Oddiy bolalar orasida o'sganim yaxshi deylasiz, shunaqami? Ko'proq yo'q. 50-50 shunaqa. Bu yerda ham o'qigan yaxshi. Har bitta o'quvchiga bittadan anu qilinadi, lekin baribir bu nimalarda qolgan sog' bolalarda qanaqadir ularda masalan bizni ko'zimizda muammo bo'lganligi uchun kam mavzu o'tiladi, chunki tushuntiriladi hamma mavzular. Ommaviy ta'limda esa qanaqadir hamma anularga o'zlari kirishib shunaqa deb o'ylayman, ko'proq mavzu o'tiladi deb o'ylayman. Hatto sizni nima xursand qila oladi? O'zi ko'p xafa bo'lmayman, xafa bo'lishga harakat qilmayman. Eng xursand qiladigan narsalar? Eng xursand qiladigan yaqinlarimni ko'rsam, shu biron-bir shu muvaffaqiyatga erishsam. Masalan hozir yetib keldim, hamma menga qarasa o'zi xursand bo'ladi, men ularni ko'rib xursand bo'laman. Sen yutding, biz yetgan deb olamiz deyishadi. Shu meni xursandchilik uyg'otiradi. Qolganlarga chunki xursandchilik ulashdimmi, o'zimda ham baribir xursandchilik bo'ladi. Oldingki mana shu chet elga chiqib g'olib bo'lib kelganingizdan oldingki va hozirki o'rtadagi atrofingizdagilarni muomalasiga farq bormi? Sezilarli darajada emas, lekin bor. O'zi
ustozlarim ham aytishdi, endi sadoqatdim emas, chempion sadoqatdim, senga qaraymiz deyishdi. Faqat shu ma'noda, lekin hamma o'sha nimalarda qayg'uga soladigan nimada. Masalan, misol ko'chada ketyapman. O'zimni hozir nogiron deb bilmayman. Hamma o'zi shunaqa deb bilishi kerak deb o'ylayman. Lekin o'zimdan ko'ra nogiron insonni ko'rsam, bu har bir qanaqadir tushkunlik olib keladi. Qanaqadir rahmga kelish darajasida bo'lish kerak emas odam. Birovga rahm kelish kerak emas, chunki Alloh uni shunaqa yaratgan. Har bitta insonga shunaqa sinov berganki, u masalan nima deydi? Unda olib qaraganda menga berilgan sinovni biroq qila olmasligi mumkin. Unga berilgan sinovni men ko'tara olmasligim mumkin deb o'ylayman. Lekin o'shandan to'g'ri xulosa chiqarib bilish kerak, shukrona keltirish kerak deb o'ylayman. Ota-onangizga aytolmagan gaplarsiz bo'lgan, aytishni xohlaysiz, lekin aytolmagansiz. Yoki boshqa bir odamdan. Hozir ota-onam bilan yaxshi aniqlamiz, lekin baribir qanaqadir ichidagi gaplarni uncha ko'p aytmayman. Masalan, bir xil qizlar onasi bilan ko'proq dardlashadi, lekin unga mani vaqtim ham bo'lmaydi. Nimagadir o'zimda tortinchoqlik hissi bo'ladi. Aytolmayman u narsani. Lekin masalan kundalik tartibimni uyga borganda, masalan nimadir bo'lgandigini u bemalol gaplashamiz, lekin ichimdagi baribir qanaqadir dardlarni u bilan gaplashamayman. Hozir mana shu videorolikda har ko'rishadi. Hozir ota-onangiz bu videorolikda balki quvonch bilan, balki ko'zda yosh bilan ko'rib turishadi. Nima dedi? Nima degan bilasiz? Aytolmagan gapimiz yoki to'g'ri hammamiz onajon, otajon sizni yaxshi ko'ramiz deb aytishimiz mumkin. Bundan ham tashqari. Masalan, aytishingiz mumkin, mana shu chempion bo'lganimda yo'limda bo'lishingizni xohlagandim. Ko'proma ularga shu masalan shashka deb bo'lib o'tdi, aytaman ruxsat berishmasdi. Qolgan ko'pchilik ota-onalar shunaqa bolasini o'zini ayniqsa nogiron bolasini o'zini qaramog'idan uzoqda tutishga, ana tutmaslikka harakat qilishadi, o'zini oldida olib yurishga harakat qilishadi. Lekin men ularga rahmat aytamanki, shunchalik menga ishonib shunaqa uzoq joylarga jo'natishadi. O'tda nima bo'ladi? Ikki marta shu holat ham bo'ldi. Antaliyadan ayniqsa qaytayotganimizda reys qoldirilishi bo'ldi. Bir kun o'ta qolib ketdik. Internet ham topilmadi. O'shanda rosa ular xavotir olishdi. Lekin internet topilishi bilan ularga xabar berib, shuna baribir qanaqadir xavotir bo'ladi bolasidan. Lekin ular shunchalik, masalan, meni ishonib topshirishmaganda shunchalik bunaqa yutuqlarga erishaman deb o'zim bilmayman. Shuncha ularga rahmat aytaman. Masalan, oyma ko'p nima deydi, baribir uyda bo'ladi-ku, ko'p ish qildirmaydilar. O'qish kerakida hammasini qildiradilar. Masalan, me'yorida. Qila oladigan darajada, masalan, vaqtim bo'lsa, bu narsani qilaman, vaqtim bo'lmasa, ulgurganimcha, lekin to'g'rini qilib, menga ishonib, o'sha narsalarni. Demak, uyda ham chempion sadoqat bo'libsiz, o'z. Oxirgi marta qachon yig'ladingiz, agar sir bo'lsa? Yig'lab turasizmi? Ko'p yig'layman. Hammada yashirmaymi? Masalan, ta'sirli bitta narsa ko'rsam ham ko'p narsaga arzlab qolishim ham bor.
Shuningdan mana o'rtoqlarim, ota-onam mana shu xarakterimni ko'tarishadi. Arazlab qolishimni bilishadi. Shuning lekin yig'layotganim hech kim bilmaydi. Bo'lmasa ayting-da hozir men mana shunday qiyinchiliklarda yig'laganman deb ayting-da bilsin. Oxirgi marta esimda yo'q qachon yig'laganim, chunki hozirda ko'p xursandchilik paytlar bo'yapti-da. Orada lekin ta'sirlanib yig'lagan bo'lishim ham shu aeroportda kutib olishganida bo'ldi. Ko'zimdan yosh chiqdi. Chunki bunaqa e'tibor baribir boshqacha bo'ladi. Shunda qiyinchilik bilan, masalan, qiynalib emas, mashaqqat bilan erishib kelingan yutuqqa qanaqadir xursandchilik bilan kutib olishsa, u baribir boshqacha bo'ladi. Yanada ta'sirlanarlisi, mana sinfdoshlarim, ustozlarim ham mani kutib olishga chiqishdi, qolganlariki chiqishmasa ham. Otam chiqdilar va ustozlarim, sinfdoshlarim chiqib va mana shu maktabdagi o'quvchilar ham borishdi. Bunda baribir mani quchoqlab tabriklashib, menga ishonch bildirilganda ham baribir odam ta'sirlanmaydi. Allohdan nimani ko'proq so'rab turasiz? Iymonli bo'lishimizni, shukronalikni yo'qotmasdan shukronalik har doim qilib. O'sha ota-onamga munosib farzand bo'lishga harakat qilaman. O'shanchin ham o'ylayman, hozirda yaxshi muvaffaqiyatlarga erishib kelyapman ota-onam duosi bilan. Aytishadi, musobaqa paytida duo qilamiz. Yetgan ustozing, ota-onang senga ishonch bildirishda ularning yuzligini yorug' qilgan deyishadi. Ko'proq o'shanda so'raydigan narsam ota-onam yuzini yorug' qilish, ustozim yuzini yorug' qilish hisoblanadi. Bu musobaqalarga ko'p borganimda ularni baribir shunchalik ishonch bilan meni jo'natishib kelishayotganida, menga shunchalik ishonch bildirilayotganda, u ishonchni oqlash baribir boshqacha bo'ladi. U ishonchni oqlamasa ham, u baribir noqulay holatga kelib qoladi. O'sha narsaga tushib qolishim ham xohlamayman. Eng yaxshi ko'rgan ustoz qaysi? Hozirda kuratorimiz Feruza Umarovna. Va qanaqadir bo'lsa ham urushishlari ko'p bo'lsa ham shu jismoniy tarbiyadan shag'losikani qanaqadir hurmat kelalariga boshqacha odamni ham o'qituvchi sifatida yaxshi ko'raman, lekin ular bizga kirmaydilar. Qanaqadir man o'tib ko'rishlarini xohlayman, qiziqish ko'proq uyg'otadilar deb o'ylayman. O'yin tariqasida darslarni o'tadilar, chunki uyda baribir dars nimalarni tayyorlaganliklarida buni bilaman. Yokida o'sha darslarimni ko'rganimda menga ham odam o'tib ko'rsangiz, o'zi o'tib ko'rsangiz degan ana bo'ladi. Ko'proq qiziqtiradilar deb o'ylayman. Eng yomon ko'rgan o'quvchingiz qaysi? Bag'odirakadan bo'lsa. Yo'q, mana ularni ham hurmat qilaman, aytgancha ular ham baribir prosta maktabdan deb o'ylayman. Masalan, menda ham bo'lganda yomon ko'radigan o'qituvchi. Yaxshi dars o'tadi prosta. Yo'q. Yolg'iz qolgan vaqtingiz. O'zingiz nimadan ko'proq o'ylaysiz? Ko'proq. Kelajak haqida bo'lsa kerak. Yokida o'tgan bu nima deydi? Oldingi zamon deydi. Nima deydi? O'tgan zamon. Yo'q, zamon deydi. O'tgan umr. Jakob umri yashaydi. 15 yil. Mana shu yashab o'tgan yoshimgacha deymizmi, qilgan xatolar juda ham ko'p, unga afsuslanaman. Masalan bo'ladi,
şu narsani qilmasam, shu narsa bo'lmasdi. Degan narsa bo'ladi. Ota-onamni men ko'p xafa qilib qo'yganman. Har bir bo'ladi. Shunga men sizlarni. Xafa qilganingizda ota-onangizni jazolasam? Bu ancha bo'lib ketdi. Bizi kichkinaligingizda bo'lgan. Jazolashmagani, urushishgan, tanbeh berishgan. Yaxshi. Intervyu mana bo'ladi deb aytishganda sizga nima savol bersa yaxshi edi, mana shu narsani gapirardim deb uylasiz. Savollar bilmadim. Ko'pro intervyu berganman, faqat shashka bo'yicha. Va bir marta hayotim bo'yicha so'rashgan. Qolganlari ko'proq shashka bo'yicha muvaffaqiyatlarim bo'yicha savol berishgan. Mana Sadoqa, hozir 15 yoshdasiz. 15 yoshda sizga tengdoshlaringiz bor. Siz endi ko'pchiligi masalan bizga biladiganimiz ba'zilar vali bo'yaga ham yetmasdan turib har xil gullar kirib ketishadi. Kimlardir o'sha narkotik bilan iste'mol qilish boshlovchilar maktablarda, maktab yoshida yo'q. Ko'p bo'lmasa ozgina ojizlik tomoni bo'lib qoladigan bo'lsa, hayotdan nolish yo'q bo'lmaganda chekinish ko'p bo'ladi. Shunaqangi tengqurlaringizga nima deb qaysidir darajaga yetgan bir tengdosh sifatida nima deb maslahat berasiz? O'zi o'sish davrigacha hammada nima deydi, hayotdan nolish bo'lsa kerak. O'sish davrigacha masalan men bunaqa bo'lmasligim kerak edi, mana shu tengdoshimdan yoki o'rtog'imdan ustunroq bo'lishim kerak degan narsa hammada bo'ladi ko'rdingmi? Yokida masalan tushkunlikka tushib qolsa, bu narsa masalan hammada bo'lgan, menda ham bo'lgan. Lekin masalan kelajakdan umid qilib, o'sha kelajakni o'sha qilingan umid bo'yicha unda harakat qilib, maqsad bo'yicha shug'ullanish kerak deb o'ylayman. Hozirda mana hali maqsadlarim nima deydi, amalga oshgani yo'q. Hozirda o'zim kelajakka qo'ygan maqsadlarim bo'yicha o'shaning uchun faqat men hozirda shug'ullanib, o'sha inson qo'lidan keladigan narsasi yoki da qiziqishi bo'lgan narsasi, baribir odam nimadirdan qo'lidan keladigan narsasi bo'ladi. Yoki da san'atdanmi, o'qishdanmi, sportdanmi? Uni ustida izlanib, o'sha masalan nima deydi? Izlanish olib borish kerak deb o'ylayman. O'shanda faqat nima deydi, yorug' kunlar baribir bo'ladi. Eng oliy maqsadingiz qaysi? Eng oliy maqsadim ota-onam yonimda bo'lib, shu o'qishlarga kirib, o'sha bitirib, o'zimga kerakli bo'lgan nima deydi, ishni qo'lidan ushlashni xohlayman. Hozirda niyatim shashka bo'yicha murabbiy bo'lish, lekin ertaga nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Orzuyingiz shu? Orzuyim murabbiy bo'lish va undan tashqari tilga qiziqaman. Arab tiliga, lekin hozirda ozgina chekinish bo'lib turibdi. Undan hozirda o'sha bo'yicha shug'ullanib, o'qishi til bo'yicha topshirmoqchiman. Hozirda menda ko'proq shunaqa narsa bor, institut davrida xudo xolasa yangi hayot boshlayman degan. Institut davrida? Institut davridami? Ha, institut xudo xolasa kirsam yangi hayot boshlayman. Demak, institutga kirganingizdan keyin ham xudo xolasa hali intervyu qilamiz siz bilan. Xudo xolasa. Keyin o'zgarishlarni ko'ramiz. Hozirda yana bizda trening bilan bitta maqsad turibdi. Ayollar o'rtasida
Ayollar ortasında yani 23 yoshgacha emas, ulardan katta yoshlar ortasında birinchi o'rinni egallash jahon chempionatida shu orzuyimiz bor va o'zimda baribir bo'ladi sohlar ortasida birinchilikni qo'lga kiritish, sekin-astalik bilan baribir hammasi. Demak, sizga xudo xolasa omad tilayman. Albatta qiyin orzularingizga erishing, erishgandan keyin yana xudo xolasa siz bilan sadoqat chempion bilan yana suhbat quramiz. Yana qanaqangi aytmoqchi bo'lgan qalbingizda gaplaringiz bor edi. Ko'rib turgan tomoshabinlarga, tengqurlaringizga. Chunki siz hozir tan olasizmi, yo'qmi, tengqurlaringizga nisbatan, masalan, sinfdoshlaringiz yoki umuman nimagadir erisha oldingizmi? Dünyanın başka bir burçakiga borib, O'zbekiston bayrog'ini ko'kka ko'tarib kelgan qizsiz hozir. Bu yutuqlar erishishdi, nima deydilar, faqat chempion bo'libdi degan gap oson, lekin uni orqasida qancha mehnat yotgan, u mehnatga kurash uchun ham qancha iroda kerakligini uni siz o'zingiz bilasiz. Shu narsaga motivatsiya bo'ladigan yoshlarga nima deya olasiz? Masalan, hozir men bitta yo'nalish bo'yicha ketinglar demayman. O'zini qiziqishi bor. Bir xil ota-onasiga yetishga o'ylash, uyalishadi. Yoki ota-onasi, "Ey, qo'y, nima qilasan?" shunaqa baribir gap bo'ladi. Lekin o'zini qiziqishi, masalan, o'sha narsada kelajagini ko'ra oladimi? O'sha narsada ketishga ishonsa yo'lini topib, o'sha narsani orqasidan borish kerak, deb o'ylayman. Masalan, nima desa bo'ladi, har xil kasbga bor, baribir. Ikkita sport yo'nalishidanmi, san'at yo'nalishidanmi. Hammani o'zi qiziqishi har xil bo'ladi. O'sha qiziqishiga yokida o'sha bo'ladigan, masalan, ko'pchilik hozir ICni tanlab o'tdi. Yokida shu yo'nalish bo'yicha mi? Bitta yo'nalishi baribir oxirgacha o'sha yo'nalish bo'yicha nima deydi, muvaffaqiyatga erishib, o'sha sohasi bo'yicha O'zbekistonni baribir bayrog'ini ko'tarish bu boshqa narsa. Sizga kattakon rahmat, berilgan intervyuingiz uchun. Xudo xolasa bundanda katta yutuqlar erishgan vaqti yana siz bilan nasib bo'lsa, xudo xolasa intervyu qilish nasib bo'lsa, rahmat.